Tuxum yeyish joniga tekkan erim eshikdan kirishim bilan menga qarab tuxumlarni ota ketdi. Men ham bezni ishi besh o'pti deb tuxumlarni oldimda idishga chaqib, ketidan 2 osh qoshiq sut, 2 osh qoshiq o'simlik yog'i, xohishga ko'ra ozroq tuz hamda 2 dona chesnok bo'lakchasini olib, qirg'ichni mayda tomonidan o'tkazdirib olamiz. Ustidan xohishga ko'ra ko'katlar, men ko'k piyoz bilan ukropdan foydalandim hamda 50 gram sirimizni qirg'ichni mayda tomonidan o'tkazdirib qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Duxovkamiz listi ustiga pergament qog'ozlarini yozib, xohlasanglar bo'lka nonlarimizni shunaqa qilib to'g'rab olamiz yoki tayyorini olib, tayyor massamiz ichiga solib, yaxshilab ikkala tomonini ham botirib olamiz. Bo'lka nonlarimizni duxovkamiz listiga terib, ustidan kubik shaklda to'g'ralgan kolbasalarimizdan xohishga ko'ra solib chiqamiz. Kolbasalarimiz ustidan qirg'ichdan o'tkazdirilgan mozzarella sirlarini qo'yib olamiz. Shu pitssalarga ishlatiladigan sirlardan foydalansalaring ham mazali va cho'ziladigan bo'lib chiqadi. Oldindan qizdirilgan 180 gradusli duxovkamizga 10 minutga jo'natib yuboramiz. 15 minut vaqtingizni oladigan, ko'rinishini o'zi ishtahani ochadigan ajoyib yumshoqqina nonushtamiz ham tayyor bo'ldi. Bir marta bo'lsa ham albatta tayyorlab ko'ring, sizga hamda oila a'zolaringizga yoqishligi aniq. Nonimiz juda ham chiroyli va qizarib pishadi, lekin qatib qolmaydi. Hozir bo'linishini ko'ringlar. Buni qaranglar, qanaqangi osongina bo'linyapti. Buvijon, bobojoninglar uchun ham tayyorlab beringlar, duvoni tagida qolasizlar. Ana endi baho beringlar-chi. Yo'qsa kommentariyaga 5, yoqmasa 2 qo'yib ketaverasizlar. Xafa bo'lish yo'q. Ha aytgancha ajoyib retseptlar uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.